Inson surasi Madinada nozil qilingan 31 oyatdan iborat. Surada Alloh taolo inson zotini yo'qdan bor qilgani, so'ngra ikki qarama-qarshi yo'nalishga ravona qilib qo'ygani, kufr va iymon egalarining oqibatlari Payg'ambar alayhissalomga tasalli beruvchi o'g'itlar va boshqa ilohiy ko'rsatmalar mavjud. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Aniqki, inson uzra qachondir tilga olgulik narsa bo'lmagan vaqt muddat kechgan. Dar haqiqat, biz insonni imtihon qilib, otalik va onalik suvlaridan aralash bir nutfadan yaratdik. Bas uni eshituvchi va ko'ruvchi qilib qo'ydik. Dar haqiqat, biz uni insonni xoh u shukur qiluvchi musulmon bo'lsin va xoh noshukur kofir bo'lsin yo'lga yo'lladik. Albatta biz kofirlar uchun zanjirlar, kishanlar va alanga do'zaxni tayyorlab qo'yganmiz. Albatta yaxshi, solih kishilar Jannatda mizoji xushbo'y bo'lmuş qadaqdan may ichurlar. Allohning bandalari jannatda ichadigan bu chashmani o'zlari xohlagan joydan chiqarib oqizib olurlar. Ular hozirda o'z zimmalariga olgan nazrlarini ado qilurlar va yomonligi dahshatlari keng yoyiluvchi kundan qo'rqurlar. Taomni esa suyib tursalar-da, o'zlari yemasdan miskin, yetim va asirlarni yedirurlar. Ular aytirlar: "Bizlar sizlarni faqat Alloh yuzi uchun taomlantirurmiz. Sizlardan bu ish uchun biror mukofot va minnatdorchilik kutmasmiz. Bizlar Rabbimiz tomonidan bo'ladigan azobdan yuzlar tirishib, burishib qoluvchi bir kundan, qiyomatdan qo'rqarmiz. Bas Alloh ularni o'sha kunning yomonligidan saqlar va ularning yuzlariga tarovat, dillariga surur baxsh etar. Yana sabrlari sababli ularni jannat va egnalariga ipak liboslar bilan mukofotlar. Ular u joyda so'rilarga yastangan hollarida o'tirurlar. U joyda quyosh haroratini ham zamharir qish sovug'ini ham ko'rmaslar. Jannat soyalari ularga yaqin va mevalari ham uzishga oson bo'lishi uchun egib qo'yilgan bo'lur. Ularga kumush idishlarda taomlar va o'zi kumushdan yasalgan bo'lsa-da, shaffoflikda shisha bo'lib ketgan qadaqlarda sharoblar aylantirilur. Shisha bo'lganda ham kumushdan ularni soqiylar o'lchab qo'yganlar. U joyda mizoji zanjabil bo'lmish qadaqlarda may ichirilur. U yerdagi chashmaning nomi Salsabil deb atalur. Ularning ustida mangu yosh xodimlar xizmat qilib aylanib tururlarki, ularni ko'rganingizda sochib yuborilgan durlar deb o'ylarsiz.
u joyga qaraganingizda noz ne'matlarni va katta podshohlikni ko'rursiz. Ustlarida yashil ipak va shoyi liboslar bo'lib, ular kumush bilaguzuklar bilan bezangan bo'lurlar va Parvardigorlari ularga pok sharob ichirur. Albatta bu sizlar uchun mukofot va sizlarning sa'y harakatlaringiz Alloh nazdida maqbuldir. Ey Muhammad, albatta biz sizga bu Qur'onni bo'lib-bo'lib nozil qildik. Bas siz Rabbingizning hukmiga sabr qiling va ulardan, kofirlardan biror gunohkor yoki noshukurga itoat etmang. Ertayu kech Rabbingiz nomini yod eting. Yana kechaning bir qismida ham unga sajda qiling va uzun tunda unga tasbih ham ayting. Albatta ana u kofirlar naqd dunyoni suyurlar va ortlaridagi og'ir kunni, qiyomatni esa esdan chiqarib qo'yurlar. Biz ularni yaratdik va barcha a'zolarini mustahkam qildik va xohlagan vaqtimizda ularni xaloq qilib, ularga o'xshash boshqa odamlarga almashtirib qo'yurmiz. Albatta bu sura bir eslatmadir. Bas kim xohlasa, uni qabul qilib, Parvardigori tomonga yo'l. Ey insonlar, istaklaringiz faqat Alloh xohlasagina ro'yobga chiqur. Albatta Alloh bilim va hikmat egasidir. U xohlagan kishilarni o'z rahmatiga, jannatiga kiritur. Zolimlar uchun esa alamli azobni tayyorlab qo'ygandir.